to'y qilmoqchi bo'lsangiz farg'ona vodiysidagi qaysi san'atkorni qanchaga olib kelish mumkin vodiy 1uz vodiyli taniqli xonandalar to'ylarda necha pulga xizmat qilishi haqidagi ma'lumotlarni taqdim etadi bo'lmasam qani ketdik Muhammad Ziyo akramov bitta to'y xizmati uchun 2000 dollar haq oladi voylana voylana boylan qo'shiq va raqslari bilan davralarni qizdirayotgan asilbek ne'matov dejurga 1000 dollar evaziga keladi bu 5 kunlik hayotda ikki ko'zim hayratda uyalmasdan uyatda yoshlar ko'nglidan joy olgan abror azizov to'y va tadbirlarga 800 dollar evaziga xizmatga chiqadi bo'ldi sizni sevmayman endi bhit qo'shiqlar ijrochisi jaloliddin ahmadaliyev to'yga birrovga borishi ikki ming dollarni tashkil etadi mayli telba denglar mayli devonam bulbulzabon san'atkor otabek muhammadzohid dejurga borishi bir yarim ming dollarni tashkil etadi xurshid rasulov ham xuddi shunday bir yarim ming dollarga tadbir va to'ylarga xizmatga boradi kimsasiz sahrolarda qoldi namanganlik guliyasal abdullayeva esa dejurga 500 dollar evazga keladi yuqorida ta'kidlangan barcha ma'lumotlar vodiy bir manbasiga asosan tayyorlandi video yoqqan bo'lsa layk like bosish va kommentlarda o'z fikringizni yozib qoldirishni unutmang